Assalomu alaykum azizlar, hurmatli mijozlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilar. Azizlar, bugun shu ko'rib turgan дом laringizda ajoyib kvartira bor. Dim zo'r. Хай-текский stilda zo'tilgan, tayyor to'g'ri girib yashaydigan xonadon. Manzili neydi? Manzili dim zo'r. Urganch shahrimizda banimiz Лучевая, ya'ni ШБ Palovni yoni. ШБ Palovni yoni, Лучевая yoni, yo'lning usti. Bunda областной dish doktor. Shu здание областной dish doktor. Bilasizlar, yani açsanız bir kafe, Xorazm Palace, yanına ketasiz Dehqon bozor, misol bundan boshlasangiz Milliy bank yonlari. Лучевая toza дом, 3 этаж дом, 3 etajında 2 xonali, tayyor, yani aytganim suv, свет, gaz, maktab, bog'cha, transport hammasi bor bu yerda. Yashasida muammo yo'q. Yana variantlar ham bor. Mashin pashin bo'lsa almashtirishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Yetdik hozir bir chetdan qo'limizdan kelgancha ko'rsatib beramiz. Eldilarida парковочный места lari bor. Gaz, suv, свет dan muammosi yo'q, hammasi tayyor holatida. Gang. Kirib boraveramiz. Yo'q. Azizlar, chiqib keldik, kirib boramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'chadan kirganimizda oyog'imiz tegalari ta ishurachayin bu yani kafel, чтобы kuchlaringizni yechib o'tishingiz uchun и bular bu yani yomon bo'lib qolmasligi uchun. Yani unda giraverish joyingizda ajoyib etib светильник lar, oynalari shuni dekorativ niyatda tuzatilgan. Kerak. Bu yanimizga o'tsak, laminat pol registrlar qo'yilgan. Issiqqina bo'lib turibdi. Yashasadan muammo yo'q azizlar bu yerda. Suv, свет, gaz, maktab, bog'cha yanginangizda. Chiqdingiz yaningizda, uzoq ham yetib o'tirmang. Devorlari hozirgi kundagi chiroyli fonlardan berilgan. Hozir ishi yaxshi. Чем endi birov bu yoqadi, birov bu yoqadi. Har qaysisini o'zini yo'ni bor. Eshiklar ham eng yaxshi sifatli eshiklardan qo'yilgan. Unda zali, bunda санузел i, bu yoqda кухня si, bu yerda спальня si. Nima ajoyib, евроремонт to'g'ri girasizlar, yashasizlar. Olib olib mida shudalaringizda kelsangizlar, shuninglar mayli o'tirib turibdi. Hozir ko'rib chiqasizlar. Потолок qismlari ham chiroyli etib, yana ajoyib lyustralar qo'yilgan, chiroyli tuzatilgan. Eshiklari har birisini e'tibor etasizlar. Oq, chiroyli, sifatli, yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Bu yanimiz zal. Zal ham oyoqchalar laminat pol плюс g'allar tashlab turibdi. Tap toza, bu yerda odam yashamaydi. Toza remontdan chiqqan. Registrlar qo'yilgan oynalar plastik ramlardan jalyuzi perdalarni yaqinlashtirib ko'rsating. Ajoyib bilan qo'yib turibdi. Ko'rib tura olasiz. Bular hozir zamonaviy, zamon talabiga javob beradigan xillari avvalgilardan emas. И светодиод larga e'tibor etinglar, shu chiroyli plintusni o'tib chiqdilar. Kechda yorug' zo'r bo'lib turadi. Boshqacha bir buni ko'rmadik, to'g'risi men o'zimga yoqdi. Sizlar ham o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Bu yerdan bu потолок qismidan bu светодиод shu свет da. Zal ham kichkina emas. 1, 2, 3, 3,5, 5,5, 6 la bor. 3,5 6. Devorlar yaqinlashtirib ko'rsating, hozirgi kundagi ramka olib tuzatib turibdilar. Chiroyli fonlar berilib, даже светильник larni ham zo'rlarini qo'yib qo'yibdilar. Bunda телевизорный zona, har bir narsasini e'tibor etinglar. Rozetkalar ham yaxshilarini уже simlarini ham din o'tirib chiqqanlar, toza дом. Bu qismi mina. Unda yana телевизорный zona карбоновый doska chetlarini daraxtlarni qo'yibdilar. Ajoyib ham qo'shib aytib, bu yerda katta bir televizoringizni osib qo'yasiz. Lyustramiz, потолок imiz ham, yana aytdim, yana светодиод larni shuni ko'rsatib o'ting. Yana bom shu oyoq tindi светодиод lardan qo'yilgan. Va bu boshqacha ekan, tikvarimiz zo'r. Bu lyustralardan bu yerlari qiyshayadi keyin şöyle. Qiyshayadi, xonadon tarafingizga yorug'lik berjak bo'lsangiz bo'ladi. Chiroyli, zamonaviy, tayyor xonadon. Ikki xonadan iborat. Eshiklarga e'tibor eting. Американский kino shuning eshiklar oladi-ku bilasizlar. Biz американский stilda tuzatilgan. Да, санузел ham 100% tayyor. Bunda kirgan yerimizda сразу kir yuvish mashina uchun места si bor. Kanalizatsiya trubalari qoldirgan, suv uchun ham места lar gap turibdi. Bunda rozetka tashlab o'tilgan. Giraverishimizda раковина lar ajoyib xillar ekan. Suv, свет, gaz muammosiz. Oynalari sensorli yonib turadiganlaridan qo'yilgan. Даже yana как гостиница da deyin, yuvinib chiqib sochingizni quritmaga fellargacha qo'yib qo'yibdilar. Shuni ko'rinishda ham bunda yana tahorat olish uchun yaqinlashtirib ham ko'rsatib o'ting yana. Tahorat olish uchun ham narsalar ham qo'yilgan. Uning tozalar, oyog'imiz terar kafelar ta потолок gacha chiroyli ko'rinishda ventilyatsiyalargacha qo'yilgan. Shu misol ventilyatsiyada qo'yiladi, lekin shu narsalar paranchason qildiradi. Просто aytdimi, aytdi, o'tib ketish kerakmi? Hisoblashish kerak har bir narsa. Shu narsangizni o'zi ham 1 milliondan ko'pdir. Hozir toza zamonaviy ko'rinishdagi xonani ishlatib, aynan suv ekkab qo'yaverasiz. Vannalar ham аккуратный, top toza, unda сушилка ham qo'yilgan. Issiqqina bormi, issiq turibdi. Полотенца lar tashlab qo'yasiz. O'zini ham bir ko'rsatib o'ting men siz. Umuman gapsiz bo'lishi mumkin emas. Tayyor holatida, tayyor ko'rinishda ko'rib turganlaringizdek. Yanında unda кухня, bu yoqda спальня si. Кухня ham ajoyib, bu yerda уголок mebel qo'yib bersangiz bo'ladi. Devorlarni e'tibor etinglar. Chiroyli, zo'r. O'zi nima desam ekan, kichikgina, аккуратный, dim удобный bir kichkina oila dim zo'r bo'ladi. Bu qisman ko'zida. Hamma yerda shunday jalyuzi perdalar. Ajoyib. Органный parda nima kerak, to'g'ri emas? Ajoyib. Registrlar qo'yilgan, подоконник gacha qo'yilgan. Mebel tayyor. 13 million so'mga tushibdi shu mebelni bir o'zi. 13 million so'm oldim dedilar. Keyin unda diniy духовка lari da endi bilmayman bu духовка lari, unda встроенный holatidagi gaz plitalar. Top tozalik, foyda umuman hech narsadan foydalanmang. Bunda yana посуда larni yuvish uchun, ayol kishilar uchun ajoyib. Посудомойка si ham zo'tilib tayyor holatida, вытяжка sigacha o'rnatilgan. Bu o'chirib qo'yibdilar o'xshaydi. Baribir хай-текский stil ko'rib turibsizlar. Lyustralar ham zamonaviy ko'rinishda. Bunda yana nelar ham qo'yib qo'yibdilar odamlar ish qilib. Chiroyli bir nima desam o'zgacha dizayn berib turibdi uyimiz ko'rib turganlaringizdek. Bu yerda настенный котел o'rnatilgan yana. Gaz счётчик lari, настенный котел hammasi tayyor holatida. Shuni ko'rinishda кухня miz yana bunda rozetka joylari tashlab o'tilgan. Mabodo kerak bo'ladigan bo'lsa. Tayyor holatida laminat pollarga e'tibor eting. Американский stilda deganim именно подоконник lar, подоконник debman. Plintuslarni yana shu американский, Amerikada shunday ko'pincha qo'yiladi, yana kinolarda ham ko'rgan bo'lsangiz bilasiz. Yanında yine спальня si. Спальня ni bu narsa aytilib turibdi, matrasi. Keladi, shu matrasini qo'yib beriladi. Bu yerlardan ham ikkinchi chetlarda светильник lar. Bu yerlar yana doskalardan ishlangan chiroyli hozirgi zamonaviy stildagi doskalar. Bu yon qismini o'tib ko'rsating, registrlar qo'yilgan. Bu yon qismini o'tib ko'rsating. Ha, потолок galogenlanish. Bunda встроенный holatida shkaf mebeli. Ko'rib turganlaringizdek. Shu kattalarimiz спальня si uchun. Amanda yana tomushalar ham bu tepasida. Shuni ko'rinishda, agar kimni qiziqtiradigan bo'lsa, batafsil ma'lumot uchun shu xonadonimizni egasining telefon nomerlari ekranlaringizda ko'rsatilgan, shuni ekranlaringizda ko'rsatilgan. Bahosini to'xtalsak, azizlar, 35 ming dollar aytilib turibdi. Barter mashina sashin bo'lsa bo'ladi o'xshaydi. Shu telefon aytasizlar, batafsil ma'lumot beradilar. Kelinglar, ko'ringlar. Ma'qul kelsa sotib olinglar. Место sini ko'rdingizlar, dim zo'r joyda joylashgan. Лучевая da toza дом, 3 этаж dom ni 3 этаж ida pishgan karushdan qurilgan tayyor holatindagi xonadonimiz. Shu bilan azizlar videolarimizni yakunlaymiz. Videolarimiz manzur kelgan bo'lsa лайк, комментарий, obuna bo'lib qo'yinglar. Shu лайк ko'proq bosinglar, shu kengroq tarqalsa, или bo'lmasam shunday uy qidirib yurgan vatandoshlarimiz bo'lsa, videoni yuborib qo'yinglar, ko'rsinlar, to'g'ri keladigan bo'lsa sotib olaveradilar. Shu bilan azizlar videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizani kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.